So'x tumanida ham O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi har bir inson farovonligi uchun shiori ostida saylovoldi targ'ibotini faol o'tkazmoqda. Tuman madaniyat markazida mazkur partiyadan oliy majlis hamda viloyat va tuman kengashlariga ko'rsatilgan nomzodlar bilan uchrashuv o'tkazildi. Uchrashuvda turli soha vakillari, yoshlar, mahallalar faollari ishtirok etdilar. Samimiy va ko'tarinki ruhda bo'lib o'tgan muloqotda partiyaning saylovoldi dasturi, nomzodlarning maqsad vazifalari haqida fikr almashildi. Hozirgina men Xalq Demokratik Partiyasi ham Oliy Majlis deputatiga nomzod ko'rsatilgan Zokirjon Zohidovning dasturul amali bilan tanishib chiqdim. Ta'lim tarbiya to'g'risida, oilalarning moddiy manfaatini yaxshilash to'g'risida, yo'llar to'g'risida, maktab va maktabgacha ta'lim muassasasi to'g'risidagi dastur menga juda ma'qul, o'qituvchi sifatida menga ma'qul bo'ldi. Xudo xolasa shu 27-oktyabr men o'zim ko'zlagan, o'zimga ma'qul bo'lgan nomzodga albatta ovoz beraman. Partiyaning dasturida fuqarolar uchun muhim bo'lgan masalalar o'rin olgani alohida aytib o'tildi. Mazkur partiya tomonidan amalga oshirilgan ishlar xususida ham ma'lumot berildi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi keyingi 5 yillik uchun 10 ta yo'nalish va 15 ta strategik qadamdan iborat taklif va tashabbuslarni ilgari surmoqda. Eng muhimi, partiyaning saylovoldi dasturida iqtisodiyotni yanada rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish va ijtimoiy himoyani kuchaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratilgani albatta e'tirofga sazovor. O'qituvchining manfaatini himoya qilish va ijtimoiy ko'makka muhtoj oilalarni yanada qo'llab-quvvatlash dasturiga kiritilgan va bu haqda ham gap ketdi. Men o'zimga kerakli narsalarni bilib oldim. Albatta, bu har bir ustoz, har bir jamiyatdagi vakil uchun juda muhim deb o'ylayman, chunki saylovoldi dasturlarda qatnashib o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olish va munosib nomzodga ovoz berishimizda muhim va ahamiyat kasb etadi. E'tiborli jihati shundaki, uchrashuvlarda faol ishtirok etayotgan suhliklar siyosiy jarayonlarga, vatanimizning ertangi kuniga befarq emasliklarini yana bir bor isbotladilar.